Assalomu alaykum. Yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Hozirda fuqarolar ularga ko'rsatilgan davlat xizmatlari uchun o'rtacha 300-600 ming so'm to'lashi talab etiladi. Agar uning mansabdor shaxsining harakati ustidan sudga shikoyat qilishi zarurati yuzaga kelsa, yana 300 ming so'm davlat bojini to'lashi kerak. Davlat boji to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga qo'shimcha kiritish haqidagi qonun bilan esa fuqarolar to'lanishi lozim bo'lgan davlat bojining 50%ini to'lashi belgilanmoqda. Batafsil dastlabki lavhamizda. Ayni paytda davlat xizmatlarini ko'rsatishda jismoniy shaxslarning huquqlari va qonuniy manfaatlarini sud tartibida himoya qilinishini ta'minlash uchun qo'shimcha shart-sharoitlar yaratish zarurati yuzaga kelayotganligi bor gap. Shu maqsadda ishlab chiqilgan mazkur qonun aholi va tadbirkorlik subyektlari murojaatlarini tez fursatda ko'rib chiqilishini ta'minlaydi. Mamlakatimizda keyingi paytlarda jismoniy va yuridik shaxslarni sudlarga bo'lgan murojaatlarini o'z vaqtida ko'rib chiqish va ularni hal qilish hamda sudlarga bo'lgan ishonchni mustahkamlash bo'yicha qator amaliy tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bu shu nuqtai nazardan fuqarolarimizni hamda yuridik shaxslarni sudlarga bo'lgan murojaatlari ko'payib bormoqda hamda ularni o'z vaqtida ko'rib chiqilishi ta'minlanmoqda. Misol tariqasida aytish mumkinki, 2021 yilda yuridik va jismoniy shaxslardan sudlarga 5671 ta murojaat bo'lgan bo'lsa, shularni 3600 ga yaqin, ya'ni 60% dan ortig'i mana murojaatchilarning foydasiga hal qilinib ko'rib chiqilgan. Bu degan so'z, yildan yilga sudlarga bo'lgan murojaatlarni ijobiy hal qilinishi hamda ularga bo'lgan ishonch ortib borayotganligini ko'rsatyapti. Mazkur qonun bilan davlat boji stavkalarining miqdorlariga qo'shimcha kiritilmoqda. Jumladan fuqarolar davlat organlari va boshqa tashkilotlar tomonidan davlat xizmatlarini ko'rsatish bilan bog'liq qarorlari, harakatlari ustidan ma'muriy sudlarga murojaat qilganda belgilangan davlat boji stavkaning 50% miqdorida to'lashi belgilanmoqda. Bunda qolgan qismi belgilangan tartibda ishni ko'rish natijasi bilan undiriladi. Demak, bu 50% ga kamaytirilgani ularga, demak, moliya mablag'larini tejalishiga hamda bu murojaatlarni yanada asosli kiritilishini ta'minlaydi. Shu nuqtai nazardan sudlar tomonidan ham bu masalalar o'z vaqtida tezda ko'rib chiqilishiga hamda fuqarolarimiz va yuridik shaxslar tomonidan murojaatlarini ko'rib chiqilishda ijobiy natijalarga erishishiga hamda sudga bo'lgan ishonchni yanada kuchayishiga xizmat qiladi. Shu nuqtai nazardan qabul qilingan qonun sud idoralari uchun hamda yuridik va jismoniy shaxslar uchun har tomonlama muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, mazkur qonun fuqarolarning huquqlari va qonuniy manfaatlari sud tartibida himoya qilinishi hamda ularning odil sudlovdan foydalanish imkoniyatlarini yanada kengaytirishga xizmat qiladi. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining navbatdagi 81-chi sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda Toshkent shahrini ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, aholi muammolarini hal etish, murojaatlar bilan ishlash, tadbirkorlik subyektlari murojaatlarda qayd etilgan muammolarni zudlik bilan hal etish hamda boshqa qator masalalar ko'rib chiqildi. Sessiya kun tartibiga 7 masala kiritildi. Dastlab deputatlar Toshkent shahrining ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishi hududda temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftari asosida amalga oshirilgan ishlar, shuningdek kambag'allikni qisqartirishga doir manzilli dasturlarning ijrosi to'g'risida sektor rahbarlarining hisobotini eshitishdi. Unda aytilishicha, poytaxtning har 4 tala sektorida ushbu yo'nalishlar bo'yicha ma'lum darajada ishlar qilingan, ammo deputatlarni muammosi bor aholi bilan ishlash tizimi qiziqtirdi. Endi asosiy bizning sektorlarimiz oladigan bo'lsa, bu Chilonzor tumanida juda ko'p muammolarimiz, ijtimoiy masalalar, bu yoshlar bilan bog'liq o'tdi muammolarimiz, uyushmagan yoshlar bilan bog'liq juda ko'p muammolarimiz bor. Hozir endi Uchtepa, Chilonzor, Yangi hayot tumanlarida ish guruhlarimiz hammasini tashlaganmiz hozir. Natijasi bo'yicha axborotini beramiz, natijasi bo'yicha o'sha daftar bo'yicha, keyin asosiy bugungi kunda uyushmagan yoshlar bo'yicha ishlarni tashkil qilganmiz. Joriy yilning 1-yanvar holatiga poytaxtning 1 sektorida yoshlar daftariga 13138 nafar yosh kiritilgan bo'lsa, shundan 12727 nafarga amaliy yordam ko'rsatilgan. 1715 nafar yoshning bandligi ta'minlangan. 154 nafar yoshga imtiyozli kreditlar ajratilgan. Shuningdek, aholi murojaatlari bilan ishlanib, aksariyat muammolar joyida hal qilingan. Deputatlar qilingan ishlarga baho berisharkan, byudjetdan ajratilgan mablag'larni olish jarayonida uchrayotgan muammolarga e'tibor qaratishdi. Jarayonlarda juda ko'p to'siqlar yoki bo'lmasa bir qiyinchiliklarga o'zimiz ham duch kelyapmiz mablag' ajratish bilan bog'liq. Bundan tashqari mablag'larimiz yil boshida tasdiqlangan
Mesela 2 milyardan her bir deputat gibi misalda olacağım olsaydı, taslayan mablağlarımız, o bugün günde kolumuzda tayar durduğun mablağımız. O çoraklar dağımıda şakırlanıp geledigen mablağlar. Hüccet tayar bugün payıda, camgarmada mablağ yetişmesi kolatları güzeltilip, Mali Vazirliğinden uşa kasıvı razırıp deyimiz. Çünkü yordam alışkaya mecbur böyle yapımız. Sesiyada uşbu mesele bir ovazda makullanıp, nabattaki mesele götüldü. Onda tadbirkarlık subyektlerinin müracaatlarda kayıt edilgen muammolarını tezkorlik bilan hal etiş yuzasidan Toshkent shahar bojxona boshqarmasining hisoboti tinglandi. 2022 yılda tadbirkorlik subyektleri tomonidan bojxona hududida qayta ishlash, bojxona rejimida rasmiylashtirish yuzasidan kelib tushgan murojaatlarda ko'tarilgan masalalar kelib chiqib, tovarlarni ushbu rejimga rasmiylashtirishga bojxona to'lovlarini to'lanishini ta'minlash tarabi mavjudligi sababli mazkur talabni bekor qilish bo'yicha amaldagi qonunchilikka o'zgartirish kiritish yuzasidan boshqarma tomonidan taklif kiritildi. Bugungi kunda davlat rahbarining ushbu topshiriqlaridan kelib chiqib, xalqaro amaliyot tajribasini o'rganib, bizda o'sha oddiy bir qadoqlash, tovarni O'zbekistonga olib kelib bir formasini o'zgartirish maqsadida ham qayta ishlashga ruxsat berildi. Shundan so'ng sessiyada Toshkent shahar obodonlashtirish bosh boshqarmasining 2022 yildagi faoliyati va 2023 yilga mo'ljallangan rejalari, yer uchastkalarini jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yilishida ochiq muhokama o'tkazish ishlarini tashkillashtirish masalalari muhokama qilindi. Madina Umarova, Ilyos Zamonov, Yoshlar. Dasturimiz davom etadi. Ko'pchilik uchun muammo bo'lgan yana bir masalaga yechim topildi. Ma'lumki, eski namunadagi haydovchilik guvohnomasi yangisiga almashtirish ishlari qizg'in davom etmoqda. Va bu jarayon yurtdoshlarimizga ortiqcha avaragarchilik tug'dirmasligi uchun joriy yil 30-yanvardan yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasini uydan turib yagona interaktiv davlat xizmatlari portali yordamida olish imkoniyati yaratildi. Navoiylik muxbirimiz mavzuni davom ettiradi. Pochta xizmati kuryeri Navruza Yaxshilikovaning har bir ish kuni Navoiy shahar adliya bo'limi davlat xizmatlari markaziga kelishdan boshlanadi. U eski haydovchilik guvohnomasini onlayn tarzda yangisiga almashtirgan fuqarolarning smart kartalarini manzilga yetkazib beradi. Bu boradagi murojaatlar tobora ko'paymoqda. Navruza bir kunda kamiga 30 ga yaqin guvohnomani egasiga topshiradi. Yangi haydovchilik guvohnomalarini yetkazib berish tartibi asosan bizda davlat xizmatlari bilan birgalikda ish olib boriladi. Davlat xizmatlaridan kuryerlik bo'limining maxsus xodimlari, mas'ul xodimlari tomonidan borib, davlat xizmatlaridan qabul qilinadi har kuni. Tegishli tartibda qabul qilib olib kelinadi. Ularga tegishli tartibda ishlov berilib, manzillari bo'yicha saralanib kurirlik xodimlari tomonidan yetkazib berilishi yo'lga qo'yilgan. Joriy yilning 1-fevraldan 14-mart kuniga qadar mazkur davlat xizmatiga Navoiy viloyatida 337 ta onlayn murojaat kelib tushgan. Hozirgacha 270dan ortiq guvohnoma manziliga yetkazildi. Onlayn murojaatning afzalligi shundaki, guvohnomasini almashtirmoqchi bo'lgan fuqaro Davlat xizmatlari markazi va ichki ishlar organiga borib, rasmga tushib, bir nechta hujjatlarga imzo qo'yib ovora bo'lmaydi. Soatlab navbat kutishning oldi olinadi. Murojaat qilib, menimcha to'lov qilishga ikkilangan fuqarolar bo'lishi mumkin. O'sha hisobidan murojaatlari tizimda osil to'lovni amalga oshirmagan sababli tizimda qolib ketgan holatlar ham bor. Bu o'sha bosqichni to'liq amalga oshirgan fuqaro hech qanday ikkilanmasdan to'lovni amalga oshirishi mumkin. Bu hech qanaqa muammo keltirib chiqarmaydi va ishonchli va aniq ma'lumotlarga asoslangan bo'ladi. Navoiy shahar adliya bo'limi davlat xizmatlari markazida offlayn tarzda guvohnoma almashtirayotganlar uchun alohida xona ajratilgan. Bir kunda bu xizmatga 150-200 nafar fuqaro murojaat kuzatilmoqda. O'z-o'zidan ma'lumki, bu xizmatdan foydalanish uchun fuqarodan vaqt talab etiladi. Bunday vaziyatda hujjatni onlayn tarzda almashtirish vaqtni tejashning eng samarali usulidir. 25 ming so'm pochta xizmati to'lovini amalga oshirib, siz oltinga teng fursatlarni tejashingiz mumkin. Xolbibi Safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlar. Avvalgi dasturlarimizda mamlakatimiz fuqarolarini chet elga noqonuniy ravishda jo'natmoqchi bo'lgan kimsalar haqida xabar bergan edik. Bu lavhalar orqali o'ziga qing'ir ishni kasb etayotganlar zora to'g'ri yo'lga qaytsa deb maqsad qilamiz. Lekin bu maqsadimizga qanchalik erishyapmiz yo'q, bu hozircha noma'lum. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan ana shunday to'g'ri yo'ldan og'ishgan firibgarlar qo'lga olindi. So'nggi vaqtlarda fuqarolarni noqonuniy yo'llar orqali Amerika Qo'shma Shtatlariga yuborish bilan bog'liq holatlar tez-tez kuzatilayotgan bo'lib, unda qo'shtirnoq ichidagi hojat barorlar jabrlanuvchilarning pullarini olib, yarim yo'lda ularni taqdir izmiga tashlab ketayotganliklari ayni haqiqat. Va bu borada ommaviy axborot vositalarida aholini ogohlikka chaqiruvchi materiallar e'lon qilinayotganligiga qaramasdan, joylarda ishonuvchan fuqarolarni Amerikaga yuborishni va'da qilayotgan kimsalar uchrab turibdi. Xususan, Davlat xavfsizlik xizmatining Samarqand
Samarqand viloyati bo'yicha boshqarmasi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda Samarqand shahrida yashovchi 1980-yilda tug'ilgan shaxs o'zganing ishonchiga kirib 30 ming AQSh dollari evaziga tanishlari orqali uni Amerika Qo'shma Shtatlariga yuborishini aytib, oldindan 10 ming AQSh dollari olgan vaqtida ushlandi. Boshqa bir holatda esa Samarqand viloyatining Ishtixon tumanida yashovchi 1996-yilda tug'ilgan shaxs Jizzax viloyatining Do'stlik tumanida istiqomat qiluvchi 1981-yilda tug'ilgan fuqaroning ishonchiga kirib, tanishlari yordamida uni Qo'shma Shtatlarga yuborish evaziga 21 ming AQSh dollari talab qiladi. Xizmatning Jizzax viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining hududiy boshqarmasi bilan hamkorlikda G'alla Orol tumanida o'tkazilgan tezkor tadbirda u 10 ming AQSh dollari va 100 million so'm olgan vaqtida ushlandi. Toshkent shahrida qayd etilgan holatda nufuzli universitetlardan birining talabasi yuqori tashkilotda ishlovchi tanishlari orqali Jizzax viloyatining Mirzacho'l tumanida yashovchi fuqaroni Amerikaga yuborish evaziga 20 ming AQSh dollari talab qilib, oldindan 3 ming AQSh dollari olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati va Bosh prokuratura huzuridagi departament xodimlari tomonidan ushlandi. Kim bilan nima maqsadda uchrashdingiz hozir? U o'zingizni masala. Nima oldingiz? Londi. Qancha miqdorda? 3000. Ta'kidlash lozimki, har uchala holatda fuqarolarga O'zbekiston, Turkiya, Yevropa, Meksika, AQSh yo'nalishida Qo'shma Shtatlarga ishlash uchun yuborish va'da qilingan. Hozirda mazkur shaxslarga nisbatan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishlari qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Mamlakatimizda chet elga borib ishlash uchun yoki tadbirkorlik qilmoqchi, oldi-sotdi bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlarga barcha imkoniyat va sharoitlar bor. Faqat qonun doirasida ish ko'rilsa bo'lgani. Ammo afsuski, qing'ir yo'lni tanlab boylik ortilmoqchi bo'layotganlar, qo'shtirnoq ichidagi biznesmenlar ham yo'q emas. Farg'onada 30 ming qutiga yaqin tamaki mahsulotlarini noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi. Farg'ona viloyati bojxona boshqarmasining Rishton chegara bojxona posti xodimlari va Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari xodimlari bilan hamkorlikda post orqali harakatlanayotgan fuqaro boshqaruvidagi Lacetti rusumli avtotransport vositasi bojxona nazoratidan o'tkazildi. Natijada transport vositasining yukxonasida bojxona xodimining og'zaki so'rovida ma'lum qilinmagan va tegishli ruxsatnomasi bo'lmagan ov quroli borligi aniqlandi. Yana bir shunga o'xshash holatda boshqarmaning O'zbekiston chegara bojxona posti xodimlari chegara xodimlari bilan hamkorlikda post orqali harakatlanayotgan fuqaro boshqaruvidagi Toyota rusumli avtotransport vositasi belgilangan tartibda bojxona nazoratidan o'tkazganlarida avtotransport vositasining 6 qutisida bojxona xodimining og'zaki so'rovida ma'lum qilinmagan hamda tegishli hujjatlari bo'lmagan ov miltig'i o'qlari borligi aniqlandi. O'tkazilgan bojxona ko'rigi natijasida chetdan fuqarolar tomonidan tegishli ruxsatnomalarsiz olib kirilayotgan 1 dona 4.5 kalibrli ov quroli hamda 21 dona 12 kalibrli ov qurolining o'qlari borligi aniqlandi. Shu o'rinda fuqarolarga bojxona chegaralari orqali ov qurollari hamda ularning o'q-dorilarini olib o'tishda tegishli ruxsatnomalar talab etilishini eslatib o'tamiz. Hozirda mazkur holatlar yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasining qurol to'g'risidagi qonunining 15-moddasiga muvofiq har qanday fuqaroviy va xizmat qurolini hamda uning o'q-dorilarini O'zbekiston Respublikasi hududiga olib kirish va olib chiqish ichki ishlar organlari tomonidan taqdim etilgan ruxsatnomalar asosida amalga oshiriladi. Mahalliy xabarlar bilan davom etamiz. Jinoyat ishlari bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudida firibgarlik va pora berishga dalolat qilishda ayblanayotgan 2 nafar sudlanuvchiga oid jinoyat ishi ko'rib chiqildi. Sudlanuvchilar Bo'stonliq tumani hududidagi davlat tomonidan ijaraga berilgan yer maydonini 550 ming AQSh dollariga sotmoqchi bo'lishgan. Aslida mazkur yer uchun ijara shartnomasi bekor qilingan va yer zaxirasi davlatga qaytarilgan bo'lgan. Xabaringiz bor, dehqon va tomorqa yer egalari uchun so'nggi yillarda ko'plab imtiyozlar va imkoniyatlar yaratilmoqda. Ishni ko'zini bilgan, yer bilan tillasha oladigan fuqarolarga bo'sh yerlar foydalanish uchun uzoq muddatga ijaraga berib kelinyapti. 1970-yilda tug'ilgan sudlanuvchiga ham aslida G'azalkent mahallasidagi jami 11.4 gektar yer maydoni uzoq muddatga vaqtincha foydalanish uchun ajratilgan edi. Ammo sudlanuvchi berilgan ishonchni suiiste'mol qilib, uni 1981-yilda tug'ilgan tanishi bilan kelishib, 3 shaxsga 550 ming AQSh dollariga sotishni rejalashtiradi. Va fuqarodan 50 ming AQSh dollarini pora tariqasida olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlangan. İşdan bo'shatib olgandan keyin aldim. Men surishni boshladim bunda. Oyligimni ber, rasxodimni ber, rasxodimni ber deb. Berma. Keyin yer topaylik, investorlar kelyapti, pulni nima qilamiz, oyligimni beraman, ishga olaman deb. Shunaqa aldab yurdi. Buni bozorda tog'am bilan uchrashib qoldim.
Кин тоом айтты, шунака жерге кирип отурдум, деп айтып отурдум, тоом айтты, жер бор деди. Şu yerde şartnama kılamız dedi. Şu nima kılamız dedi. Mana uçraştı dedi. Şu maksim yana Büyük İpek Yolu metrosu olduğu gibi çakırdı. Şetke keç konu. Soğut oldular dedi. Geldik. Togun bile yaklaştı. Moşna'nın arka tomanında. O Moşna dedi. Ki departamentlerimi, hani milselerimi, kodumlar gelip Moşna oturken çocuğumdan düşerdi. Hücret yap şu mima. İmam Tağda ösken balamız, okumayken biz savatımız yok. Şimdi hocayın var dedi, hocayın kamerası, hücret koç adamız dedi. Şuna niyet yok dedi, olsun neyse. Sanki şuna zaten bir yerlerken, intensif bak kılış gerek. Bu sefer bir gektar mı, 20 gektar yerine kadar hücret kılarsa, şuna kadar gelişmek istedik. Sudda tuman prokurori har bir sudlanuvchining qilgan ishlarini inobatga olib, ozodlikdan mahrum qilish jazosini so'ragan bo'lsa, himoyachilar ularning jinoyatlarini yengillashtirish uchun qator sabablar keltirishdi. Sud jarayonlarida barcha dalillar va advokatlar xulosalari tinglandi va sud hukmi o'qildi. Sudlanuvchilarga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-61-moddalar tartibida tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzul kesil 5 yil bir oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan ozodlikdan mahrum qilish jazosi umumiy tartibli kanalda o'tish belgilansin. Sud hukmi kuchga kirguncha, ya'ni apellyatsiya shikoyati va protestlari hukm e'lon qilingan kundan e'tiboran 20 sutka ichida mahkum tomonidan esa unga hukmning ko'chirma nusxasi topshirilgan kundan e'tiboran shu muddat ichida tuman sudi orqali Toshkent shahar sudi jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati apellyatsiya instansiyasiga berilishi mumkin. Navruz, qut baraka, mehr oqibat, bunyodkorlik va hamjihatlik timsoli. Biz ezgulik va tinchlik tantanasini, yurtga muhabbatni aynan Navruzda ko'ramiz. Navruz necha ming yillardan beri insoniyatni birdamlikka chorlaydi. Tabiatning abadiy muvozanati olam va odam o'rtasidagi buyuk rishtalar haqida so'zlaydi. Ruhimiz ana shu yangilanish ayyomidan quvvat oladi. Muxbirlarimiz Navruz bayrami munosabati bilan o'tkazilayotgan tadbirlardan reportajlar tayyorlashgan. Borliqqa chiroy ulashgan bahorning tarovati o'zgacha. Unda ko'klamga ko'rk qo'shgan Navro'zi olamning tafti o'zgacha. Yangilanish va yasharish faslining eng tarovatli, mehr, oqibat va birdamlik bayramlaridan biri bo'lgan Navro'z tantanalari poytaxtimizda ham katta shodu-xurramliklar ostida nishonlanmoqda. O'z faoliyatini 2022 yilda boshlagan iqtisodiyot, moliya, pedagogika, boshlang'ich ta'lim singari 5 ta yo'nalishni qamrab olgan mazkur oliy ta'lim muassasasida kechgan bayram tadbiri har kuning qadr o'libon, har kuning bo'lsin Navro'z deb nomlandi. Unda Navro'z milliy urf-odat an'analarimizni o'zida mujassam etgan, hamyurtlarimiz sevinchini yaqinlari, do'stu birodarlari bilan baham ko'radigan qutlug' kun ekanligi qayd etildi. Mana bugun milliy taomlarimiz bo'lgan sumalak, osh, ko'k somsa, ko'k chuchvara va shunga o'xshash bir muncha taomlar tayyorladik. Bunda bizani talabalarimiz hamma viloyatlardan o'zini urf-odatlari bilan har xil chiqishlar, har xil raqslar olib borishmoqda. Milliy sport o'yinlarimiz ham bo'lib o'tyapti. Bilamizki, Navro'z bayrami birdamlik va ahillik ramzi hamdir. Shu boisdan universitet talabalari tomonidan turli tillarda ona zaminni, fasllar kelinchagi bo'lmiş bahorni, Navro'z ayyomini madh etuvchi taronalar yangrab, sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Shuningdek, Navro'z ayyomi shodiyonalari Toshkent tumanidagi markaziy shifoxonada ham ko'tarinkilik bilan qarshi olindi. Shifoxona hovlisida bayramona muhit hukmron bo'ldi. Boisi ayyom munosabati bilan tibbiyot xodimlari bir dasturxon atrofida didorlashdilar. Ko'klamoydan darak beruvchi bahoriy taomlar doshqozonda sumalak bayramga yanada fayz ulashdi. 400 ta xodimimiz bor. Shu xodimimizlar bilan hamma birgalikda Navro'z bayramini nishonlab turibmiz. Sumalaklar pishiyapti doshqozonlarimizda. Bu sumalaklarni tashkil qilishan bizani milliy qadriyatlarimizga kiradi. Shifokorlarni hech ham vaqti bo'lmaydi. Kecha kunduz el xizmatida tumanni aholisiga tibbiy yordam ko'rsatib keladi. Shu sababli bu bayramda birgalikda hammaligi yig'ilib vaqt topib madaniy hordiq chiqaryapmiz. Navro'z bayrami bu yangilanish, yasharish ayyomi ham demakdir. Bayram tadbirida barcha bir-birini sharqona yangi yil bilan tabrikladi. Bayram munosabati bilan taklif qilingan mehmonlar shifokorlarni bayram bilan qutlar ekan, mehr oqibat va qadr qimmat bayrami har bir xonadonga fayz olib kelishini bildirdilar.
Yurtimizga fasllar kelinchagi bo'lmuş bahor o'zining betakror bayramlari bilan birga kirib keldi. Qiyg'os gullagan daraxtlar, samoda varraklar parvozi, turli tuman tansiq taomlar u doshqozonlarda qaynayotgan usmalak. Bularning bari barchamiz birdek sevadigan ayyom, Navroz bayramining o'ziga xos sifatlaridir. Ushbu mehr oqibat ayyomi yaqinlashgan sayin o'lkamizda bayram sayillari, festivallar tashkil qilinmoqda. Jumladan Toshkent Davlat transport universitetida ham Mirobod tuman hokimligi va bir necha tashkilotlar hamkorligida katta Navroz sayli o'tkazildi. Bundan tashqari Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida bayram oqshomi ham bo'lib o'tdi. Xalqimiz nazarga tushgan san'atkorlar, so'z ustalari hamda shoirlarning ishtiroki yig'ilganlarda yanada ijobiy kayfiyat paydo qila oldi. A'lo kayfiyat rang-barang, haqiqiy bayramona bahoriy kayfiyat bizga baxsh etdi. To'ylab keldik. Bayram o'tgan safardan zo'r bo'lyapti. Hammani bayramlar tabriklayman. Ko'rib turganingizdek, bayram nihoyatda ko'tarinki ruhda, a'lo darajada davom etyapti. Buni yurtdoshlarimizning yuz-ko'zlaridan, hattoki so'zlardan ham bilib olish qiyin emas. Shu munosabat bilan sizlarni, siz aziz yurtdoshlarimizni kirib kelayotgan Navroz ayyomi bilan tabriklaymiz. Bayram barchamizga muborak bo'lsin. Xonzoda Begimatti va Yusufbek Soliboyev, yoshlar. Jizzaxda hududiy tarmoqlar aro sanoat yarmarkasi tashkil etildi. Unda respublikamizning barcha hududlaridan yirik, o'rta va kichik tadbirkorlik subyektlari ishtirok etishdi. Sanoat yarmarkasida o'z mahsulotlari bilan qatnashayotgan tadbirkorlar kooperatsiya aloqalarini yanada mustahkamlash va o'zaro hamkorlik qilish imkoniga ega bo'lishdi. Respublikamizning tarmoq va hududiy sanoat korxonalari rahbarlari shuningdek hamkorlar ishtirok etgan yarmarkaning ochilish tadbirida mamlakatimizda tadbirkorlikka qaratilayotgan e'tibor va mahsulotlarning sifati alohida e'tirof etildi. Bu yarmarkada mamlakatimizning barcha hududlaridan 213 ta korxona o'zining qurilish materiallari, avtomobil sozligi, yengil sanoat, farmatsevtika, transport va logistika mahsulotlarini namoyish etishmoqda. Bu yarmarka davomida yarmarka ishtirokchilari raqamli transformatsiya markazining elektron kooperatsiya portali orqali shartnomalar tuzishi va import o'rnini bosuvchi mahsulotlar o'zlashtirish yuzasidan hamkorlik memorandumlari imzolashi mumkin. Yarmarka pavilyonlaridan joy olgan ishlab chiqaruvchilar o'zaro hamkorlikni topish va tajriba almashish imkoniyatlaridan samarali foydalanishdi. Tarmoqlardagi yangiliklar import o'rnini bosuvchi eksportbop mahsulot turlari ishtirokchilar e'tiborida bo'ldi. Sanoat yarmarkasiga biz Namangandan o'z korxonamiz nomidan tashrif buyurdik. Bizning korxonamiz ishlab chiqarishni 5ta sikl bo'yicha to'liq holatda ish olib boradi. Biz asosan yengil sanoat bo'yicha faoliyat olib boramiz. Hamkorlarimizning qiziqishi yaxshi bo'lyapti. Biz asosiy mahsulotlar paxta tolasidan ishlab chiqarilgani uchun talab bor. Oldindagi asosiy maqsadimiz biz o'zimizning ishlab chiqarish yanada kengaytirib, yangidan yangi bo'sh o'rinlarni yaratish. Sanoat yarmarkasi barcha zarur mahsulotlarni o'z ichiga olgan savdo pavilyoniga aylandi deyish mumkin. Ayniqsa ishlab chiqarilayotgan turli xildagi avtomobillardan tortib, tekstil mahsulotlarigacha, qurilish jihozlarining barcha xili, mebellar, elektrotexnika, dori vositalari, shirinliklar umuman olganda 100 dan ortiq tadbirkorlarning ishlab chiqarish tarmoqlarini targ'ib qilish va hamkorlik imkoniyatlari uchun qulay muhit yaratildi. Bugun dunyoning turli nuqtalaridagi notinchliklarning asosiy sabablaridan biri ijtimoiy tarmoqlardagi nosog'lom axborotlardir. Poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi Barhayot mahalla markazida jaholatga qarshi ma'rifat mavzusida targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Unda din ishlari bo'yicha qo'mita vakili, ichki ishlar organlari xodimlari, mahalla ahli va faollari ishtirok etdi. Jaholat ilmsizlik, qoloqlikdir. Uning rivojlanishiga to'sqinlik qilishning eng samarali yo'li bu ma'rifat orqalidir. Ta'assufki, jaholatning keng ildiz otishida bugun ijtimoiy tarmoqlar asosiy vazifani bajarib, inson ongini buzuvchi g'oyalar bilan to'ldirilib borilmoqda. Tadbirda mutaxassislar kelib turib, bizga o'sha diniy ma'lumotlarni berib o'tishdi. Bizga o'sha video ham qo'yib berishdi kino sifatida. Xo'p, buni ko'rdim, o'rgandim, o'zim uchun xulosa chiqardim. Ota-onalar ham bolalarga telefon, noutbuklarni oxirgi rusumlarni olib berishyapti, qarashdi. Nimani o'rganyapti, nima qilyapti?
hammasini ko'rib turib nazorat qilgandan keyin menimcha buni kelajakda natijasi bo'ladi. Yig'ilganlarga o'sib kelayotgan o'g'il-qizlar e'tiqodiga putur yetkazishi mumkin bo'lgan aqidalar haqida ma'lumotlar berilib, shu mavzuga oid hujjatli film namoyish etildi. Ko'rgan filmlarimizdan juda ham biz ta'sirli holatlarni ko'rdik-da, nachalar, lekin har bir yosh bo'lsin ham, katta bo'lsin ham to'g'ri xulosa chiqarib, o'zimizga to'g'ri qabul qilib oldik. Hech bir millat yo'qki, yaxshilikni o'ylamaydigan, ammo buning aksini bajarishni maqsad qilgan kuchlar ta'siri ortib borayotgani jamiyatni yanada ogoh bo'lishga undaydi. Diyorbek Abdurahmonov, Yusufbek Soliboyev, Yoshlar. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz aynan shulardan iborat edi. Dasturimizdan o'rin olgan va boshqa qiziqarli xabarlarni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda ham kuzatib borishingiz mumkin. Omon bo'ling. Xayr.